Boy va kambag'al videosining ikkinchi videosi. Men sizlarga aytgandim, 10 yo'q, 10 ta deganim 5 ta yig'sanglar ham bo'laveradi. Shunda ikkinchi qismi chiqadi degandim. Va mana yig'dingiz, shuning uchun ikkinchi qismi boshlandi. Voy boy aka, Ha, yomon yoqmayapsiz. Nimaga? Yo'q, hazillashdim, yoqyapsiz. To'xta, menga qara, menga qara. To'xta, menga qara, menga qara. Jim tur. Qo'ling nima, dinozavrga ketganmi? Nimaga? Teleskopda qarasa, ashuni izi turibdi mana. Burrami? Burrami? Uchi? Qanisiz? Keling, urishamiz. Razmaras. Razmaras. Voy aka. Лох ekansiz u. Urushni bilmaysiz ekan, uy. Yo, bilarkansiz, bilarkansiz. Mo'sab qo'yyapsiz, boy aka. Ay, Boydod, qo'rqib ketyapman. O'lib qolyapman, Boydod, Boydod. Boydod. Ay. Mana bolalikda eslayapman bu. Bolalikda ham oshnalarim mana shunaqa qilib maza qilib boradi. Ke. Yo'q. Men o'lmayman sizdaqa лох bachchalarga. Stop! Tanaffus. To'xta. Menda ham bor. To'xta, to'xta. Menda ham bor. Meni ham qurollarim bor. Ha, bor. Keling. To'xta. O! Boy aka rasman g'olib bo'ldi. Zo'rku. Assalomu alaykum, boy aka. Ha, va alaykum assalom. Uy ishlamaganmi? Yo'q. Siznikini ko'rib, meniki ishlam bo'lmay qoldi. Yaxshi, yaxshi ekan uy. Tushlik vaqti bo'ldi, boy aka. Ovqatlanasizmi? Keling, men bilan ovqatlaning. Mana ovqat bor обед ga. Keling, hammamizga yetadi. Hozir. Bismillohni aytib yuboramiz. Keling. To'xtab tur. Sen menikiga kel. Men o'zim ovqatim bilan kelaman, o'zim yeyaveraman maza qilib. Boy aka, Ha, yoqimli ishtaha. ha. Ovqatlanasizmi? Shu ovqatni qayerga qo'ygan? Boylar boshlab bersin endi. Shu ovqatni qayerga qo'ygan? Shu ovqat degan narsani qayerga qo'yganmi? Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Shu videoga like bosish ham esingizdan chiqmasin. Agar bu 10 ta like yig'sa bu video davomi ham chiqadi. Bo'lasiz. Nima yeyapsan? Go'sht originalidan barra go'sht. Bu zombi go'sht, bilasanmi? Ha, yo'q, зато original bu. Ovqat sotasizmi? Sotmaysizmi? Ha, mayli, o'zi bilan. Ovqat sotish kerak. Bismillahirrohmanirrohim. Ketdi, bir bo'ldi qoldi. Nyam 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 nyam. Yomon shirin-da shu go'sht. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima kerak? Mengami? Menga bir gul kerak emas. Mana daraxtingizdan bering. Bo'pti, olaver. Bo'ldi, yetadi. Rahmat. Arzimaydi, yana ketdi. Bo'pti, albatta keltiraman. Xo'sh. Xo'sh. Boy aka, Ha, o'zimda ovqat bor, yeysizmi? To'xta, ovqat pishyapti. Men boy aka, sizga ham bor. Men hech kimdan narsa qizg'anmayman. Olaring, boy aka. Mana turibdi. Mana sen ol. Vau. Bu qanaqa go'shtgina? Nyam nyam nyam. Bunchalar qorni og'ritmaydigan shirin narsa yemaganni. Nyam nyam nyam. To'xta, men qanaqa qildim? Ha. Bugun sen men bilan uxlaysan. Va, zo'r bo'lardi. Senga Xo'sh, boy aka, boshladingmi? Ha, ke. Jang san'atini o'rgatasizmi? Ha. Mana meni ham bor. Sizniki Bunaqa da. qilmaydi. Bunaqa qilmaydi. Bunday, To'xta, to'xta. bunday qilib turib, bunday soladi. Ya. Sen mendan nima tutishgan? Vachach. Vachach, vachach. Ye. Boy aka. Zarbani ay. Zarbani qabul qilib oling. Yaxshisi mana uni uray. Ammo kalta yeydigan boy aka bo'lib qolsin bori. Zo'r, zo'r. Urib qo'yyapman, urib qo'yyapman. Yo'q, urib qo'ymayapman. Yeysan. I, qanaqa bo'ldi, yondan? Vay. Yuu. Hey boy aka. Ha. Boshlang. Hey boy aka. Ha, nima sen meni asabimni buzishni boshlading. Nima qildim men sizga? Ay. Ovozing ko'tarma. Ay, ay, bo'pti, bo'pti. Kechiring, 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 kechiring. Kechiring. Kechiring dedim. Kechirmaysizmi? Sen qo'yimdan. Hozir oda kiravur dedingiz-ku. Endi chiq. Yo'q. Bir yetinamiz. Faqat bir kecha. Men roziman. Keyin uyga jo'naysan. Tema narsalar. Bo'pti. Molab. A, nima deydi? Vah, ertalabki ovqatdan boshqa nima yeysan? O, meni ham bor. Yangicha topolmayman men. Aa! Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Qayda oldin bu narsani? Nyam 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 nyam. Ana bo'ldi, qornim to'ydi. Nyam nyam nyam. Yama. Boy aka, sizga bitta xabar bor. Hı. Meni kanalim bilasizmi? Yo'q. Said Craft degan kanal. Yaxshi. To'xta. Hı. Men hozir kelaman. Hay obun. Hay uning obunachilari. Uning kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Xo'sh, aka, boy aka, keling. Nima? Keling deyapman sizga, keling desa kelaveradi. Kelma. Nima yonimga kelyapsiz? Qoching. Ko'rgasan o'zing. Endi kelishingizni xohlamay qoldim. Hozir xohlayotgandim. Xo'sh. Yaxshi. Dadil aka ketibdi shekilli, sotuvchi aka. Bo'pti, yaxshi bo'pti. Yo'q, men kechqurun adabini berdim. Sotuvchi akam o'ldiribdi, razil. Hazır, ke. Boy aka, Ha. uyimga kirmay turing. Nimaga? Bitta ish bor-da. Otim chanqadi. O'zimda Chanqamadi. O'zimda suv bor. Bo'pti. Kel, meni uyimni yonida yurganingni ko'rsam, xafalashib qolamiz. Bo'pti. Ammo esma odam ekansiz, lekin bo'p deb qo'yavering. Kichkina hurmati bor u. Balki de. Kelma, kelma. Xo'sh. Xo'sh, yana nimalar ko'rsam bo'larkan? Xo'sh, nimalar ko'rsam bo'larkan? Hozir men seni abjag'ingni chiqaraman. Voy aka, qalis. Otim bitdi. Qo'ymayapti voy. Nimaga? Voy. Voy, voy. Aa, nima u? Hech balo, hech balo, hech balo, hech balo deyapman. Qoch. Sen biladi qayerdan. O'zimni to'plab kelayotgandim, keyin sizdan o'g'irlaganim ham bor ularni ichida. Qo'y, sotib qo'ydim o'zimni. Qancha o'g'irlading? Shularni eng qimmat narsalarni shu yoqqa qo'yaman. Keling, sekin, sekin narsa yoqqa qo'yamiz. 1, 2, 3. Ay, To'xta. Qancha? o'ldirib qo'y, zu aka. Yo'q bo'lib qoladi odating bormi? O'ldirib qo'y, zu. To'xta, men sen bilan eskichasiga urishmasam bo'lmaydi. Baki! Eshikni och. Yo, boy aka, uxlagan yotoring. Bir marta bo'lib qopti. Erkak degan kechirimli bo'ladi. Ey, yarim jonim qoldi. Voy dod! Yarim jon bitta bo'ladi. Boy aka, xayrli tun. Ammo bu oxirgisi. Bo'pti, Boshqa qaytarmasin. bo'pti. Uxlang. Ustoz bu odam. Bo'pti. Sen ham ammo men seni boshqa kechirmayman. yana Bo'pti. shu narsa. Vaqt Voy, yo'qcho, bor. Men uni men ataylabdan taxta olganman. Sotuvchidan ataylabdan taxta olganman. Endi uni cho'pga aylantirish kerak. Keyin uni dodini beraman, uyini sindirib tashlayman. Xo'sh. Xo'sh, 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 xo'sh. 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 Qani deyapman va bo'ldi. Ishlarni boshladik. Mazza qilib boy xo'rraga deyapti-ya. Men uni hali kunini ko'rsataman. Va uyasini, basharasini buzib qo'ydim. Hey boy! O'rningdan tur. Ma iflos. Nima? Ma. Yo'qol, bu yoqqa qaytib kelma. Nimaga? Yo'qol, uyingni o'zi basharasini buzib bo'ldim, yo'qol. Yo'qol. Yo'q. Ay, Qoch, yo'qol. hal qalam olaman. Olmaysan sen. Haqqing yo'q. Yo'qol. Yo'qol. Yo'qol deyapman. Ataylab qilganim yo'q-ku men. Yo'qol. Boshqa qaytib kelma, yo'qol, qoringni ko'rsatma. Labada qilsang ham o'taman dek. Ay, Ha, yo'qol. Yo'qol deyapman. To'xta. Yo'qol. Bu yerga qaytib kelma. Yo'qol deyapman. Men sendan hali o'chimni olaman. Xayr. Do'stlar, agar video yoqqan bo'lsa, like, obuna va aytganimdek bu 10 ta like yig'sa, keyin va bu videoni davomi chiqadi. Like, obunani bosib qo'yinglar va hammaga xayr.